Video hammaga salom bilasiz, sizlar bilan Shabdinozir 2. Qaranglar, bugungi videoda biza bitta qishloq kelyapti, o'zicha quruvchilar jang o'ynaymiz deb mandiram. Yana hozir biz baholankansizlar, kommentariyaga yozib baholab qo'yinglar. Unda hozir biza yangi bilan narsamizni ko'raverdik va biza tum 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 sahur yozgan ekanmiz, qurgan ekanmiz. Но, man siz chiqadi deb o'ylayman. Mayli, unda bilan qurib bo'lsam, videoni yoqolmaslar bilan hozir o'chirib turaman va yana просто hozir mana Minecraft ranglari boshqachasi, shunga o'xshamasa, man hayron qolmanglar. Mayli, unda video urishdi. Meni bilishlar sal o'xshatolmadim, lekin sal bo'lsa ham o'xshatoldim. Но, просто hozir o'zini qurish qiyin-ku, Minecraftlarda hayotga ham o'zi qiyin-ku. Shunga hozir biza yana qishloqniki nima qilayotganini ko'ramiz. Endi go. Xo'p, obunachilar, hozir man bitta tum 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 sahur quraman. Unda boshlaymiz. Unda man hozir bitta bola qolib, ha, ana keyin joyga qo'yildi. Endi bitta bundoq qilib keyin uchib olamizda. Mana uchdim. Endi man hozir buni qo'yib olaman va bundoq qo'yib olaman-da. Botga tushib olib yuramiz va endi botga kirsam, bemalol tum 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 sahurim tayyor. Endi hozir birovlar kelib ko'ramiz. Xo'p, endi man unikini ko'rsam bo'ladi. Bu o'zimniki baho qo'ysam bo'ladi. Aytib qo'y, o'zinglar ham baho qo'ysanglar bo'ladi. Qani unda 1 2 3 yomon kelgan. Qani? Voy, nima bu? Nima bu? Shamkallami? Hozir baho qo'yamiz nechta? Hozir o'zi ko'rmaydi-da. Mana buni olib turib. 10 yozib olamiz-da. 0 yozib qo'yamiz. Xullas, 0 yozib qo'yaveramiz oddiy. Bo'ldi. Endi Ya, obunachilar, unikini qaranglar, buncha zo'r tum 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 sahur qaranglar, buni fotasini qaranglar. Hozir man bunga baho qo'yaman albatta. Unda editorni ochib baho ochgan albatta. Hozir editorni ochib olaman. Hop, endi botga kirib. Meni mana buni olaman. Chiqib. Xo'p, pastga tushib olamiz. Pastga tushib olamiz. Endi baho qo'yamiz. Ana man unga 10 baho qo'yaman. Qani u menga necha baho qo'ydi? Tushunmadim, 0? Nimaga 0 chiqqan-ku? Mayli endi. Hozir video chiqadi. Qani obunachilar, mana yana qolibdi. 10. Bunga 0 qo'ygandimi? Nima qo'yibdi? Shunda qaranglar, oyog'imdan ham kichkina u mana shu oyog'idan. Bundoq qo'yibdi, de bundoq qo'yibdi, de bundoq qo'yibdi. Mana shunda kallacha olib qo'yibdi. Shu o'xshaydimi tum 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 sahurga? Bunaqa mana shu bu bo'lmaydi. Mayli, sizlar bilan obuna 2 bo'ldi, kanalimga like bosib obuna bo'linglar. Aytgancha kommentariyaga yozib baholab qo'ysangiz ham bo'ladi. Albatta uni ismi qishloqi, chunki u xullas qishloq bo'lsa gapiradi va o'zicha man bilan muhabbat. Albatta men bilan qiziqmoqchi bo'lsangiz like bosib o'rtog'inglarga jo'natib qo'yinglar. Xayr.